Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlarning e'tiboringizga ko'priklar va tonnellar fanidan arkali va kombinatsiyalangan temir-beton ko'priklar mavzusini taqdim etamiz. Ma'ruza rejasi quyidagilardan iborat. Birinchi, umumiy ma'lumotlar. Ikkinchi, arkali va kombinatsiyalangan ko'priklarning konstruksiyalari. Arkali ko'priklarning asosiy ko'taruvchi konstruksiyalari egri chiziqli elementlar, ya'ni arkalar yoki gumbazlardan iboratdir. Arkali oraliq qurilmalarning tayanch kesimlari mahkamlangan va ular gorizontal yo'nalishda siljiy olmaydilar. Shuning uchun vertikal yuklar ta'sir etganda arkaning tayanchga mahkamlangan joylarida, ya'ni tayanch poydevorlarida gorizontal reaksiyalar, ya'ni rasporlar paydo bo'ladi. Rasporning paydo bo'lishi arkali tizimlar ishining xarakterli xususiyatlaridan biri hisoblanadi. Ya'ni agarda doimiy ravishda doimiy yuklar va vaqtinchalik vertikal yuklar ta'sir etganda arkali tizimlarda arkadan tushayotgan yuk asosida ikki tayanch poydevorida, ya'ni raspor yuki hosil bo'ladi. Misol uchun talabalar, sizlarga aytadigan bo'lsam, bu yerda agarda bir joyni ikki tomondan tarang tortib, uni qo'yib yuboradigan bo'lsam, qo'yib yubormaslik uchun bu narsa, ya'ni tizim arka qo'yib yubormaslikka harakat qilishi uchun, ya'ni raspor yuki tayanchlarda hosil bo'ladigan, ya'ni bitta tizimda, bitta sathda bikir holatda arkani ushlab turish uchun xizmat qiladigan yuklarga biz rasporlar deb ataymiz. Arkali ko'priklarda rasporli va rasporsiz bo'lgan arkalar mavjud. Agarda bu rasmlarda ko'rib turganingizda, bunday ko'priklar rasporli ko'priklar sarasiga kiradi. Agarda ko'prigimizni arkasi ustki tomonda bo'ladigan bo'lsa, ya'ni qatnov qismi ostidan bo'lgan ko'priklarda bu chizmadan ko'rishimiz mumkinki, arkada rasporsiz arka deb ataladi, ya'ni bu bitta bikir jismdan iborat bo'lgan va tayanch qismiga umumiy xuddi to'sinli tizim kabi yaxlit bir to'sin, ya'ni balka o'tirayotgan hisoblanadi. Bunday ko'prikli, ya'ni arkali ko'priklar rasporsiz arkalar deb ataladi. Ya'ni bu yerda tayanchga to'sinli tizim kabi, ya'ni balka kabi o'tiradi. Oldingi rasm yoki pastigi rasmdan ko'rishimiz mumkinki, tayanch zaminiga raspor orqali, ya'ni xuddi tarang tortilgan joy kabi o'tiradigan tizimlar bunday rasporli tizimlarga misol qilsa bo'ladi. Ya'ni bu yerda ash gorizontal yuklarni biz, ya'ni arkaning konstruksiyasini bitta sathda to'g'ri ushlab turadigan yukka biz rasbor yuki deb atar ekanmiz. Odatda arkaning o'qi doimiy yuklar bosimi egri chizig'iga mos tushadigan qilib tanlanadi. Lekin arkaning uzunligi bo'yicha ixtiyoriy vaziyatda bo'lishi mumkin bo'lgan vaqtinchalik yuklar ta'sir etganda arkaning kesimlarida uch momentlar hosil bo'ladi. Arkali tizimlarga o'ziga xos yana bir parametr borki konstruksiyada. Bu parametrni biz F deb belgilaymiz va bu F ni arka strelkasi deb nomlaymiz. Arka strelkasining, ya'ni arka balandligining eng optimal qiymati 1 taqsim 5, 1 taqsim 7 qiymatlar oralig'ida belgilanadi. 1 taqsim 5 degan qiymat nima degani? Bu arka balandligini uning uzunligiga bo'linmasi olinadi. Ya'ni arka balandligi 10 metr bo'lsa, uning uzunligi 50 metr bo'ladi. Agar arka balandligi 30 metr bo'lsa, uning uzunligi 150 metr, ya'ni arkaning uzunligi 150 metr atrofida bo'lishi mumkin. Bu arkali tizimlarda eng optimal,
F'nin kıymeti deb olingan. F ise arka strelkasi deb nomlanadi. Yani rasporli arkalar, raspor deganda yana bir marta qaytarib o'taman. Vertikal tushayotgan bosim yuklar asosida arkada hosil bo'ladigan zo'riqishlarni zaminga to'g'ri mahkam, to'g'ri taqsimlab berishga xizmat qiladigan gorizontal yuklar tizimiga biz raspor yuklari deb atar ekanmiz. Beton siqilishga yaxshi ishlaydigan bir material hisoblanadi. Buni biz bilamiz va arkalarning kesimlari xuddi shunday oraliqli to'sinlarning kesimiga solishtirganda tejamliroq bo'ladi. Shu bilan birgalikda katta rasporlar, katta, ya'ni arka poydevorlarni va tayanchlarni anchagina ulkan qilishni talab etadi. Ya'ni agar aytadigan bo'lsak, arkaning oraliqlari katta bo'ladigan bo'lsa, bu yerda tayanch poydevorlarni ham biz ulkan poydevorlardan qilib yaratishimiz darkordir. Kuchsiz gruntlarda arkali tizim umuman maqsadga muvofiq bo'lmasligi mumkin. Arkali variantning tanlovi rasporsiz va rasporli tizimlar variantlarini iqtisodiy solishtirishga asoslangan bo'lishi lozim. Ya'ni bu tizimlarda, bu rasmlarda ko'rib turganingizdek, bu yerda barcha ko'priklar rasporli ko'prik. Qurilmalarni quyidagi turlari mavjud, ya'ni sharnirsiz arasida ko'rsatilgan, 2 sharnirli B rasmda va 3 sharnirli F rasmda ko'rsatilgan tizimlardir. Kichik bitirlikka ega bo'lgan bo'lsa ham, 3 sharnirli statik aniq tizimlar kichik bitirlikka ega bo'ladi. Sinishi tufayli temiryo'l osti ko'priklarida ularni qo'llanishi chegaralangan hisoblanadi. Ya'ni temiryo'ldan katta yuklar o'tadi va ushbu tepadagi arkaning tepasidagi 3-sharnir bu yerda qulf vazifasini o'taydi va temiryo'llarda buni bunday tizimlarni, bunday 3-sharnirli arkalarni qo'llash unchalik maqsadga muvofiq deb hisoblanmaydi. Arkali ko'priklar ko'pinchalik shahar sharoitida daryolar ustidan katta oraliqlarni yopish uchun va shahar sharoitida arxitektura jihatidan shaharga bezak chiroy berish uchun amalda juda ham keng qo'llaniladi. Yana bir jihati arkali ko'priklar shahar ko'priklari turlariga ham kiritsak bo'ladi. Sharnirsiz arkaning konstruksiyasi eng oddiy va tejamli hisoblanadi. Bunday sistema sharnirli arkalarga qaraganda katta bitirlikka ega bo'ladi. Arkali ko'priklarning kamchiligi harorat o'zgarishi, beton kirishi va oquvchanligi ta'sirida tayanchning gorizontal siljishiga va bundan tashqari bir tekis bo'lmagan cho'qishdan arka kesimlarida qo'shimcha ichki zo'riqishlarning paydo bo'lishligida hisoblanadi. Arkali ko'priklarda qatnov sathi arkalarga nisbatan turli vaziyatda joylashgan konstruksiyalar qo'llaniladi. Ya'ni xuddi fermali ko'priklar kabi qatnov qismi ustidan, qatnov qismi ostidan va qatnov qismi o'rtadan bo'lgan tizimlar kabi. Buni biz skemalarda ham ko'rishimiz mumkin. G skemada biz qatnov qismi o'rtadan bo'lgan skemani ko'rishimiz mumkin. A skemada qatnov qismi ustidan va D skemada qatnov qismi ostidan bo'lgan tizimni ko'rishimiz mumkin. Qatnov o'rtasida bo'lgan arkalar ko'prik osti gabaritlarini bir muncha siqilgan sharoitlarda ta'minlash uchun qo'llaniladi. Qatnovi ostidan bo'lgan D skemadagi rasmda raspor gorizontal element tortqich zatyajka tomonidan qabul qilinadi. Tayanchlarga ta'siri xarakteri bo'yicha bunday tizimlar to'sinli sistemalarga ekvi variantdir. Va bundan tashqari arkali oraliq qurilmalarda harakatlanuvchi tarkibdan tushgan yuk
to'sin turidagi konstruksiya, ya'ni qatnov qismi tomonidan qabul qilinadi, ya'ni qatnov qismi tomonidan, qatnov qismi tepadagi qismda bo'ladi, buni bilasizlar. Va arkalarga ustunlar yoki osmalar orqali uzatiladi, ya'ni taraladi. Ya'ni qatnov qismidan tushayotgan yuk arkaga, ya'ni bu yerda osmalar orqali uzatiladi. Qatnov ustidan bo'lgan arkali oraliq qurilmalarda ustunlar va qatnov qismi birlashishidan tashkil topgan konstruksiya arka ustki qurilmasi deb ataladi. Ba'zi hollarda qatnov qismi to'sinlari gumbazga va tayanchga oraliq qurilmalar oraliq ustunlarisiz tayanadi. Buni biz Y rasmda ham ko'rishimiz mumkin. Arka ustki qurilmasi funksiyasini arkalarning o'zi bajarsa, u holda bu arkalar disksimon deb ataladi. Bu e'tiboringizga J pozitsiyada ko'rsatilgan. Oraliq qurilmalarda arkalar bir-biri bilan bog'lovchilar sistemasi orqali birlashtiriladi. Bunda har turli gorizontal yuklarni qabul qila oladigan fazoviy konstruksiya hosil qilinadi. Bundan tashqari, bog'lovchilar arkalarning bo'ylami egilishiga, ularning elementlarini egilish tekisligidan chiqib ketishiga yo'l qo'ymaydi. Bundan tashqari, qurilish usuliga ko'ra arkali ko'priklar monolit va yig'ma turlarga bo'linadi. Agar rasporsiz arkalar bo'ladigan bo'lsa yig'ma, yoki aytaylik rasporli yoki rasporsiz tizimlarga monolit ham kirishi mumkin. Monolit arkalar oraliqlari egri chiziqli hovonlar, ya'ni krujalalar ustida betonlanadi. Ya'ni biz asnaska deymiz, qurilishda shu asnaskaning ustiga buni, ya'ni apalubkasini yaratamiz va apalubkaning ustida bu tizim yaratilar ekan. Yig'ma konstruksiyalar esa tayyor elementlardan, zavodlardan olib kelib yig'iladi va choklari monolitlanadi. Ko'priklarning kombinatsiyalangan sistemalari oddiyroq konstruksiyalarni birlashishidan hosil bo'ladi. Bunday sistemalar odatda egilishga ishlaydigan elementlar, ya'ni to'sinlar, siqilish cho'zilishga ishlaydigan elementlar, podkoslar, podprugalar, vantlar, egiluvchan arkalar, shuningdek siqilish cho'zilishini bir vaqtda ta'sir etishga ishlaydigan elementlardan tashkil topar ekan. Temir yo'l ko'priklari uchun maqsadga muvofiq kombinatsiyalangan sistemalardan biri to'sin va arkadan tashkil topgan tortqichli arka oraliq qurilmasidir. Ya'ni agar bizda G va D rasmlarda bunday tizimlarni, ya'ni kombinatsiyalangan tizim deb aytsak bo'ladi. Ya'ni bu yerda ko'priklarning 2 qavat yoki 3 qavatdan iborat bo'lishi mumkin sathi bo'yicha va birinchi sathda aytaylik metro qurilmasi, metro vositasi yursa, ikkinchi qavatda avtomobil yo'l yuki yoki birinchi qavatda temir yo'l, ikkinchi qavatda avtomobil yuklari ostida, ya'ni birga uyg'unlikda ishlaydigan kombinatsiyali tizimli ko'prik turiga kiritsa bo'ladi. 602A rasmda ko'rib turganingizdek, bu yerda rasporsiz arkani ko'rib turibsiz. Ya'ni rasporsiz arkani rasporli arkadan farqli jihati, rasporsiz arkada xuddi to'sinli tizim kabi monolit qilib qursa ham bo'ladi yoki yig'ilgan usulda qursa ham bo'ladi va bu yerda to'sinli tizim kabi bu tayanchga bikir o'rnatilmaydi, ya'ni bu yerda bir tomondan mahkamlangan qo'zg'alma tayanch qismi va ikkinchi tomondan qo'zg'aluvchan tayanch qismi tayanch poydevorlariga o'tirishi bilan tasavvur qilsak bo'ladi. Agarda rasporli tizimlarda, yana bir marta qaytaraman, bu yerda zamin poydevorlari mahkam, mustahkam gruntlardan tashkil topgan bo'ladi va arkaning yoyini bitta sathda mahkam ushlab turish uchun rasporlar qo'llaniladi. Egiluvchan arkali kombinatsiyalangan sistemalarning yana bir kamchiligi, vaqtinchalik yuk bilan nosimmetrik yuklanganda ularning deformativligi yuqoridir. Ikkinchi
rejamizga o'tamiz. Arkali va kombinatsiyalangan ko'priklarning konstruksiyalari xususida gaplashamiz. Bu yerda arkali oraliq qurilmalarning asosiy konstruktiv elementlari ayrı arkalar yoki gumbazlar ko'rinishida tayyorlanadi. Qatnov ustidan bo'lgan ko'prikli arkali ko'priklar konstruksiyalari ko'ndalang kesimlarini siz 6-3 rasmlarda ko'rishingiz mumkin. Bu yerda birinchi pozitsiyada ya'ni arkaning plitasi, ikkinchi pozitsiyada devor ustun, uchinchi pozitsiyada gumbaz, to'rtinchi pozitsiyada to'simni ko'rishimiz mumkin. Beshinchi pozitsiyada ustun va oltinchi pozitsiyada arkaning o'zi va yettinchi pozitsiyada rasporga, ya'ni zaminga, ya'ni mahkamlanadigan qism raspor. Ko'rib turganingizdek, arkaning ikkita arkani bitta sathda, ya'ni mahkamlab ushlab turish uchun bir-biri bilan o'zaro muvozanatda turish uchun, yo'l shaklida turish uchun qo'llaniladigan qurilma hisoblanadi. Gumbazli arkaning arka ustki qurilmasida qatnov qismining konstruksiyasi ko'ndalang devor ustunlarga tayangan plita ko'rinishida bo'lishi mumkin. Bu narsalarni biz aytib o'tdik. Arkalar orasidagi masofa oraliqning 1/20 dan yoki arka ko'tarilish strelkasining 1/5, yuqorida aytib o'tgandek 1/7 sizdan kam bo'lishi kerak emas. Arkali oraliq qurilmalarning kesimini 6-4, ya'ni rasmlarda ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda yaxli 4-4 burchak kesimlar yoki bir trapetsiya simon bo'lgan kesimlar ham bunday arkali ko'priklarda keng qo'llaniladi. Konstruksiyasi jihatdan eng oddiylari yaxli gumbazlar hisoblanadi. Bu A rasmda ko'rsatilgan. Ular oraliqlari 50 60 metrgacha bo'lgan monolit ko'priklar uchun xarakterli hisoblanadi. Ular gumbazining balandligi 1/50 1/70 elgacha bo'lishi mumkin. Katta oraliqli ko'priklarda esa ichkavak qutisimon bo'lgan B, V, G yoki Y bo'lgan Y'dagi bo'lgan rasmlarda ham ko'rishingiz mumkin. Qutisimon shakliga ega bo'ladi. Rasmda monolit temir beton arka va arka usti qurilmasini armaturalash chizmasini ko'rib turibsiz. Bu yerda arkaning armaturalanishida armaturalanishi ko'rsatilib turibdi, ya'ni ishchi armaturalarning joylashish tartibi va konstruktiv armaturalarning joylashish tartiblari bu misolda ko'rsatib o'tilgan. Ishchi armaturaning asosiy qismi ikki tavrli kesimning, ya'ni bu arkani kesimini oladigan bo'lsam, AA kesimi bu yerini de ishchi armaturaning asosiy qismi shu ustki va ostki zonalarda ichki tavrda joylashgan bo'ladi. Va siqilgan armatura sterjinlarining turg'unligini yo'qotilishini oldini olish uchun xamutlar qo'yilgan bo'ladi. Bu xamutlarning diametri 8 mm dan kam bo'lishi mumkin emas va oralaridagi masofa esa ishchi armaturaning 15 diametrdan ko'p bo'lishi mumkin emas. Arkalarning ustunlar va xovonlar bilan birlashish tugunlari ustunlar va xovonlarning armaturalarini arka jismiga qistirib mahkamlash yo'li bilan amalga oshiriladi. Yig'ma oraliq qurilmalarda arka elementlarining tutashgan joylarini odatda ustunlar va xovonlarning birikish tugunlariga to'g'ri keladi. Keyingi rasmlarda ko'rib turganingizdek, qatnov ustidan bo'lgan va yig'ma temir betondan tashkil topgan arkali ko'prikning oraliq qurilmasi ko'rsatib o'tilgan. Bu yerda osmalarning qo'yilish masofalari va qatnov ustidan bo'lgan ko'prikning ko'ndalang ko'rinishi ko'rsatib o'tilgan. Gipertrans most Rossiya Federatsiyasining loyihasi bo'yicha qurilgan yig'ma temir betonli katta oraliqli arkali oraliq qurilmaning konstruksiyasi 6-7 rasmda ko'rsatib o'tilgan. Bu yerda qatnov qismi
ortadan bo'lgan tizimda bu misol ko'rsatilgan sharnirsiz arkali va qatnovi ortadan bo'lgan tizimning uzunligi 150 metr va strelkasining balandligi 40 metrni tashkil qiladi va uning ya'ni strelkaning qiymati 1/5 ga yaqin bo'lgan nisbatda olingan. Arkalar montaj elementlarining balandligi bir xil va ular osmalar va ustunlar tutashgan joylarda ko'ndalang choklarga bo'lingan hisoblanadi. Arkalarning qutili ko'ndalang kesimlari montaj paytida birlashtirilgan tekis elementlardan tashkil topgan bo'ladi. Tortqichli arkalarning 3 turi bilan farqlanadi. Ya'ni A rasmda egiluvchan tortqichli bikir arkalar ya'ni bu yerda tortqichlari bilan bo'ladi va tortqichlar vazifasini bu yerda, ya'ni to'sinning pastki qismi, ya'ni qatnov qismi plitasi bu vazifani o'taydi. Bu yerda ushbu rasmdagi tortqichli arkalar rasporsiz bo'lgan arkalar sarasiga kiradi. B rasmda bikir tortqichli, bikir to'sinli egiluvchan arkalar ko'rsatilgan va V rasmda bikir tortqichli va bikir arkali tizimlar sistemasi ko'rsatilgan. Arka yoki tortqich inersiya momentlarining nisbati 80 dan kam bo'lmasa, bu element bikir hisoblanadi. Bunday holda egiluvchanroq bo'lgan elementdagi eguvchi momentlarning qiymati kichik bo'ladi va ularni hisobga olmasa ham bo'ladi. Agar arka va tortqichlarning inersiya momentlari katta farq qilmasa, u holda eguvchi momentlar arkada ham, tortqichda ham bikir to'sinda bo'lgani kabi unda ham paydo bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.